bir kuni podshoh bilan qul bir kemaga chiqishibdi. Umrida dengiz ko'rmagan qul kema harakatlanganida qo'rqib baqira boshlabdi. Qul ogohlantirishlarga qaramay baqiraveribdi. Qulning baqirib chaqirishidan podshohning halovati yo'qolibdi. Kemadagi dono kishilardan biri podshohga ruxsat bersangiz uni jim qila olaman debdi. Podshoh juda xursand bo'lib unga ruxsat beribdi. Podshohning ruxsati bilan dono kishi qulni dengizga tashlashga buyuribdi. Suzishni bilmagan qul jon holicha yordam so'rabdi. Qulning suvda cho'kayotganini ko'rgan dono kishi bo'ldi yetadi, uni olib chiqinglar deb buyuribdi. Dono kishining so'ziga binoan qulni dengizdan olib chiqishibdi. Qul uni olib chiqqanlarga rahmat aytib, bir chekkada tinchgina o'tiribdi. Dono kishining bu ishi podshohga yoqibdi. Podshoh tabassum bilan qarab, "Bu qulni qanday qilib jim qilding?" deb so'rabdi. Shunda dono kishi javob beribdi. "O'tirgan joyida baqirib chaqirgan bu qul bundan oldin dengizda cho'kmagan. Shuning uchun ham kemadagi huzur halovatning qadrini bilmaydi." deb javob beribdi. "Ha do'stlar, bu qul kabi sog'liq va huzurning qadrini faqat uni yo'qotganlar biladi. Odamning boshiga bir kulfat va dard kelsagina huzurning va rohatning qadriga yetarkan."